Assalamu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Jizzax viloyati Baxmal tumani O'smat mol qo'y bozori kun sanasi 25 avgust yakshanba. Kanalga obuna qo'yamiz, like bosamiz do'stlar, qo'llab-quvvatlab turamiz. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz do'stlar. Qo'chqorlardan, qo'ylardan, qo'zilardan hammasini narxlar bilan tanishamiz. Videoga like bosib, do'stlarga podlistab qo'yadilar do'stlar. Mana shu qo'chqorlarimizni. Nechi pulga so'rayapti? 2100. 2100 so'rayapti ekan. Mana shu qo'chqorlarimizni. 2100 so'rayapti ekan. Askarlarga salom. Askarlarga Bobur Boja sizga salom. Baribir ko'rasiz. Nazosa. Mana kattasidan boshqalarini hammasini 3 million dollar so'rayapti mana shu qo'chqorlar. 6, 6.5 shu atrofda so'rayapti mana shu qo'chqorlar. Surxondaryo qo'chqorlari. Oladiganlar bo'lsa yana bora. Bor, bor. Ayt nomerni aytib, nomerni aytib. 97lik 329 9230. Hamma shunaqa. Bir xil sifat qo'chqorlar. Oladiganlar bo'lsa bemalol telefon qilib yurasizlar. Manzilimiz Jizzax viloyati Baxmal tumani, O'smat shaharchasi. Mana. Qo'chqor purishlar. Qo'chqor serob. Qo'chqor serob. Bari Surxondaryodan kelgan. Aha. Telefon nomeri yoz. 97lik 130 97lik 73 130 0073. Asl Baxmal qo'ylari. Ol mana ularni. Mana telefon qilib yurasiz do'stlar. Ishlar ishak. Telefon nomerni ber. Nech puldan bular? Nech puldan? 5, 5 yarim yo'q qo'chqorlar ekan, do'stlar. 97lik 631 20.00 ha? 20.00 oladiganlar bo'lsa telefon qilib yurasiz, do'stlar. Mana shu qo'chqorlarimiz 38 so'rayapti ekan. 3 million 800. Olindi bular-a? Sotiladimi? Sotiladi ekan bular ham. 4 million 4.5 million shu atrofda ekan. Telefon nomerni berasizmi? Telefon nomer deyman. 99lik 166 966 99 95 oladiganlar bo'lsa telefon qilib yurasizlar. Manzil qayerda? Asfaltning o'ziga. Eshiklar qanchadan so'rayapti? 900dan. Erkaklar qancha? 900 so'rayapti ekan. Qarg'och echkilari. Osh qo'chqorimizni 3 million 700 so'rayapti. Ekan. 2 million 400 so'rayapti deyapti egasi. Qo'chqorlar. Bular nechi pulni so'rayapti? 4 milliondan bermayapsiz a? 4dan bermayapti ekan shu qo'chqorlar. Boshqa shu odamlar. Ha, 21dan so'rayapti ekan shu qo'chqorlar. Nigalar. Kim ularda? Ha? 3 million ekalasi, 3 million. 3 million.
3 million. Erkak mi? Ha, sarkak taka. Ona bola nima qildi? Erkak ekan. 3 million so'mni so'rayapti. Egalar shu yoqlar. Boy bo'lardi. Boy bo'lar. Mana ichkilar. Bu necha pul bo'ldi? 450 ming. 450 ming oldi. 400 dan? 900 dan. Ha, 900 mingdan. Erkakmi? Erkak ekan. 900 ming so'mdan beryapti. Ayolar. Qo'rqish qo'zlar ekan. Nech puldan so'rayapsizlar? Ha? Nechidan bo'ldi? 17 dan. 1700 dan oldim mana shu qo'rqish qo'zlar. Qaysin nech pul so'raysiz? Nech pul? 26. 2600 so'rayapti ekan. Qo'chqarmi? Juninga jun olinganlardan 1300 dan 26 so'rayapti ekan. 2600. Nech puldan so'raydi ularda? Nech puldan so'rayapti? 23 dan. Yoshi nima? Tussoq chor qo'ylar ekan. 2300 dan so'rayapti ekan. 23 dan. Ular nechidan so'rayapti? Nechidan so'rayapti? 2100 dan. Sotildimi? Nech pul ekan mana o'zi? Ha, 2100 dan so'rayapti. Sotilibdi o'zi. Yoshi nima? Chori pand. Ha. Nechiga? Tussoq chori qo'ylar ekan. 2 million so'mni so'rayapti ekan. Uyda bormi yana? Uyda bormi deyman. Telefon nomerini ayting. 97lik 732 14 13 bo'ladigan narx qancha? 22 21 bo'lmaydimi? 22 ekan bo'ladigan narx. Oladiganlar o'z telefon qilib yuborasizlar bo'lsa. Nech pullar ekan bular? 24 dan pullar olardi. 24 dan? Yana bir xil. Tussoq qo'ylar ekan. Ekovi bittami? Nolardi da. 24 dan pullar emas. Qaysidan bunodanmi? Mana shu qo'ylardan. 150 ta bor ekan. Tussoq hammasi. Tussoq qo'ylar ekan hammasi. Bo'ladigan narx qancha bular? Oshi 24 dan bermadik-da endi. 24 dan. Boshda berib yuboraman. 24 dan berib yuborasizlar. 80 talar. 180 talar sotiladi ular ham? Sotiladi-ya? Hamma sotiladi. Telefon nomerini ayting. 97lik. 97lik. 435. 435. 44 11. 44 11, ha? Oladiganlar bo'lsa telefon qilib yuborasizlar. Qayerda yuribdi ular? Ha? Qo'lida turamiz angarda. Osmat Uyasov. Osmat Tabaxmanov.